qachon kim sizni millat sifatida, sizni oilangizni, sizni yashayotgan shahringizni, sizni tarixingizni, bu o'zi bo'lajak unaqa zo'r emas, o'zi qanday ishlar qilgan, buni ota bobosi yurganda o'zi bilamiz buni dedimi, sizga nimadir ish qildirmoqchi, sizni o'zingizga bo'lgan ishonchingizni sindirmoqchi, ruhiyatingizni sindirmoqchi. Bilavering, mana mana shundan bitta qoida chiqara olsak bo'lar ekan, sizga qilish qanchalik qiyin, noqulay, diskomfort qilgisi kelmaychizdan qanaqadir nima deydi, talvasami, qarshilik bormi, demak shunchalik muhim deb qabul qilishingiz kerak bu ishni. Ya'ni holatimiz, imkoniyatimiz, bizni atrofimiz qanaqa deb o'ylashimiz uni asli qanaqaligidan muhimroq deyapti faylasuf. Agar sen o'zingni holatingni yomon deb o'ylasang, nima farqi bor, yomonmi yaxshimi? Sen yomon deb o'ylayapsan. Yomon degan pozitsiyadan kelib chiqib harakat qilasan deyapti. Biz endi unaqa bo'lmagan ekanmiz, kimni gapini eshitdik? Bizni liderlarimiz mana bunaqa bo'lgan ekan, Ibn Sinoning bunaqa xatosi bor ekan, Tirmiziyning bunaqa xatosi bor ekan, Buxoriyning bunaqa xatosi, xato topib berib tursa, endi kimni eshitar ekanmiz desa, sizga mana bu odamni eshiting deb chiqib keladi. Maqsad mana shu 1%, 5%, 10% xatoni bo'rttirib ko'rsatilyaptimi yoki 90% yutuqlarni olib turib ishlatilyaptimi? Mana shunga qarashimiz kerak bo'ladi. Mana shu kunlarga yetib keldik. Qitpos podkast 25-chi, balki 26-chi sonidir. Yetib keldik, xudo xolisa boshlaymiz. Bugun 5 ta qitpos tanlab olganmiz va hammasi ustida juda ko'p o'yladik, juda foydali bo'ladi, xudo xolisa. Birinchi qitposimiz Tim Ferrisdan. Eng muhim harakatlar hech qachon qulay emas. Comfortable deb bergan o'zida qulay emas, ya'ni har doim eng muhim harakatlarni qilish uchun qilish paytida siz o'zingizni noqulay his qilasiz. Bir ish sizga qulay bo'yaptimi, qilishingiz oson bo'lib qoldimi, demak u unchalik muhim ish emas. Qani nimani misol keltirsak bo'ladi? Men o'zimni hayotimda birinchi misol kelgan narsa bu universitetdagi o'qish paytim. Ya'ni Sanpeda o'qiganman, o'sha esimga keldi. Va lektsiya bo'lib turgan paytda, dars bo'lib turgan paytda ustoz mavzuni tushuntirardi va o'sha paytda tushunmagan narsamni to'xtatib savol berish juda noqulay bo'lardi. Nimaga? Chunki savol bergan odam bilmagandek ko'rinadi. Gapini bo'ladi, ustozi gapini bo'ladi. Qolgan o'quvchilarning ham e'tiborini tortadi va o'zini bilmasligini ham bildirib qo'yadi-da. Mana shu joyda o'ta noqulay bo'ladi shu qo'lda. Men uzr, mana shuni tushunmadim, qaytarib boring deyish. Mana shu momentlarda lekin men eng ko'p o'rgangan edim. Qo'limni ko'tarib leksiyada ustozni to'xtatib, professorni to'xtatib so'raganimda va tushunmagan narsamni tushunmadim deganimda va mana shu narsani o'rganib turib kitobda o'qiganimdan ko'ra savol berganimda ko'proq o'rgangan edim. Menga xayolimga birinchi shu keldi. Mana hozir ham biz maktabda ustozda dars o'tishadi. Hamma tushundimi, savollar bormi deganda juda kam odam men tushunmadim deydi. Noqulay vaziyatga tushishdan qo'rqadi. Lekin mana shu noqulay vaziyat uni o'stirardi. Va bir katta maktabni bir sherigi bo'lganmiz, bir maktabda ishtirok etganmiz, boshqaruvda va juda ham bir muhim ishni yillar davomida orqaga surib kelganmiz. Bu o'tirib chiqish shartlarini kelishib olish, kelishuv shartlarini, sherikchilik shartlarini kelishib olish bo'lgan. Mana shu 7 yillik, balki 5 yillik, balki bir necha yillik mehnatimni juda ko'pini bekorga ketkazgan. Ya'ni bekorga mehnat qilgan bo'lib qolganman, faqat tajriba uchun ishlagan bo'lib qolganman, qolgan narsalar shunchaki mendan bekor ketgan. Nimaga desa, o'sha payt noqulay-u, hozir gaplashmaylik, keyin gaplasharmiz deb yillar davomida surib kelingan suhbat bo'lgan. Bizni o'zimizni do'stlarimizni kamchiliklari bor. Yuziga aytolmay yuramiz, lekin qaysidir joyda bab etib qo'yamiz boshqa odamlarga. Yoki bizga aytilishi kerak bo'lgan kamchiliklar bor. Eshitish noqulay. Nimagadir ichimizda himoya paydo bo'ladi, ego paydo bo'ladi. Yo'q, men unaqa emasman. Kurashamiz aytgan odam bilan. Kimniki meni aybini topdim dedilar, Ibn Hazm adashmasam, yoki Ibn Hazm yoki Hasan Basriy bo'lsa, u ham meni aybimni topdi dedilar. Men uni aybini aytdim, o'y mashinani to'g'rilab oldim. U bo'lsa mana aybimni topdi dedilar. Ya'ni shu hattoki buyuk insonlardan ham bizni aybimizni aytishsa noqulay his qilamiz o'zimizni. Bu mana hozir meni yerga urayotganday tuyuladi deb o'ylaymiz. Mana shu noqulay vaziyatlardan qochish bizni yaxshiroq bo'lishga, yaxshiroq bo'lishimizga to'siq bo'ladi. Nimaga? Odam yaxshi bo'lish uchun yomonligini bilish kerak, o'zini yomon taraflarini bilish kerak. Shuning uchun men shogirdlarga vazifa beraman. Atayin o'zingizga vazifa qilib kamchiliklaringizni, vazifa qilib kamchiliklaringizni qidiring. Xatolaringizni qidiring, yozing. Dunyoning eng boy odamlaridan Derek Dalio Principles kitobini yozgan odam Instagramiga yozib qo'yibdi.
nima deb yozgan deb o'ylaysiz? Dunyoning eng boy odami deb yozganman yoki birinchi pokoleniyadagimilardir deb yozganman yoki boring yana hedge fond bor Bridgewater degan Bridgewater asoschisi deb yozganmi? Yo'q. Professional mistake maker deb yozgan. Ya'ni men juda ko'p xato qilaman degan. Kitobida ham prinsipalda birinchi bo'lib shuni yozgan. Open minded, ya'ni katta, radikalni, keskin qalbni ochib, xatolarga nisbatan ochiq bo'ling degan. Hammamiz xato qilamiz. Biz o'zimiz ham mana shu podkast qilish davomida qancha xatolarimizni ommaga tan olib kelyapmiz. Bu tabiiy. Va mana bu xatolarni tan olish qiyin, lekin o'sish shundan boshlanadi. Mana shu birinchi qadam Charlie Munger aytadi. Mani eng yaxshi ko'rgan mashg'ulotim deydi. Bridge o'ynash emas deydi. Bridge o'ynash yaxshi ko'p o'ynagan o'zi. O'ynash emas. Undan ham yaxshi ko'rgan mashg'ulotim bor. Har yili bitta eng yaxshi ko'rgan ideyamni yo'q qilaman deydi. Ya'ni o'zi ishongan, to'g'ri deb bilgan va mana shu narsani ishlatsa yaxshi bo'ladi deb bilgan narsasini yo'q qiladi, bekorga chiqaradi. Tasavvur qiling, siz eng yaxshi ko'rgan klubingiz bor. Bilmayman, Realdir, Barsadir, Milanga muxlislik qilarsiz, balki Paxtakorgadir va keyingi yil shu eng yaxshi klub emas endi deb bekor qilasiz. Eng yaxshi taomingizdan voz kechmasin, bo'lmas ekan deb o'ylagan g'oyalaringizdan voz kechasiz. Ya'ni fikringiz o'zgaryapti. Qiyin jarayon, lekin mana shu jarayon muhim, mana shu harakatlar muhim. Ba 2 yil davomida adashmasam 2021-2022 yilda shaxsiy moliyamni nazorat qilganman. Qancha pul ishlatyapman, qancha pul kelyapti, qatga ketyapti, qancha pul ovqatga, qancha pul shu ichimlikka, transportga hammasini nazorat qilganman 2 yil davomida va 2 yillik hisobot bor menda hozir. Va taxminan juda yozish qiyin bo'lardi, noqulay bo'lardi, lekin o'zimni xarajatlarimni necha foizi qatga ketishini aniq bilib olganman o'shanda. Noqulay bo'lgan, juda ham noqulay his qilganman. 10 million, 15 millionlab pul shunchaki bekorga ketib qolgan paytlarni ushlab olganman o'zimga. Mayda chuda bilinmaydi. Bitta sneaker solasiz, bitta sok olasiz, mana shunaqa yig'ilib ketib qoladi. Lekin mana shu noqulaylikdan o'tish, o'shani shatta to'xtatib olish sabab bo'lgan. Yoki uzr so'rash qanaqa noqulay? Qanchalik noqulay bizga uzr so'rash? Muhim juda ham. Do'stlarimizdan kechirim so'rash, ota-onamizdan kechirim so'rash, qo'polligimiz uchun shogirdlarimizdan, yon-atrofimizdan kechirim so'rash, lekin muhim ishlardan hisoblanadi. Noqulay, noqulay bo'lgani uchun ham muhim bu. Bir ishni muhimligini qanchalik bilmoqchisiz? Mana mashinadan bitta qoida chiqarib olsak bo'lar ekan. Sizga qilish qanchalik qiyin, noqulay, diskomfort qilgisi kelmaydi ichingizdan. Qanaqadir nima deydi, talvasami, qarshilik bormi? Demak, shunchalik muhim deb qabul qilishingiz kerak bu ishni. Mana shu podkast ham shunaqa. Agar o'zimga qolsa surib yuraverardim, noqulay juda ham. Chiqib o'yin fikrlarini gapirish, chiqib kommentlarga tayyor turish. Lekin yaxshi bunday yigitlar bor. Aytsak, keling turamiz, olamiz. Gapirasiz, turib olishadi, olamiz. Yana bitta noqulay ishlardan bittasi ota-onamizni sizga, ota-onamizga siz yaxshi ko'raman, ada, oyi deyish. Juda noqulay. Necha foizimiz yozinglar kommentlarda shuni bemalol ayta olamiz. Ada, bilasizmi, men sizni yaxshi ko'raman. Odam, siz bilasizmi, sizni yaxshi ko'raman. Lyublyu. Sedechka deb aytib qo'ya olamiz yoki sabshenda yozib ora olamiz. Bunda sertsani rasmini tashab. Qiyin bo'lsa kerak, yaxshi ko'rgan qizimizga, yigitimiz bo'ladigan bo'lsa, yozaveramiz. Kechalar gaplashib chiqadiganlar ham bor. Lekin ota-onamizga kelganda shu ishni qila olmaymiz. Noqulay, noqulayligi bu ishni muhimligini bildiradi biz uchun. O'zimizga feedback olish, mijozlardan feedback olish, bu ishlarni ro'yxatini uzoq davom ettirish mumkin. Uzoq davom ettirsa bo'ladi. Lekin biling, rostdan ham qilinish kerak bo'lgan ishlar, rostdan ham qilishga arziydigan ishlar, vaqt ajratishimiz kerak bo'lgan ishlar noqulay. Men qaysidir ishga kiy xursand bo'lgan bo'lsam, shu ishni qilganimga paytida qilish jarayonida noqulay bo'lgan. Do'stlarim bilan gaplashib olish, partnyorlar bilan gaplashib olish, o'zim haqimda feedback olish, ya'ni o'zim kamchiliklarimni bilish, blogga hattoki maqola yozish ham mana 4 yil bo'yotdi yaqinda, lekin baribir har doim bu yozishdan oldin yozish paytida noqulaylik bor. Noto'g'ri ketib qolgan bo'lsa-chi, imloviy xato bor bo'lsa-chi, noto'g'ri tushunib qolishsa-chi degan noqulaylik bor. Qulay ishlar nima? O'tirib ovqatlanish, video o'ynash, deylik, serial tomosha qilish, YouTube'da o'tirish, o'zingiz o'rgangan odamlar bilan gaplashish, yangi odamlar bilan tanishmaslik, o'zingiz tushungan mavzularnigina gapirish faqat, hammasi qulay. Lekin bular muhim emas. Sizni progressingizni o'stiradigan narsalar emas. Demak, nima ishlarni qulay? Ishxonada, uyda, hayotingizda o'tirib o'yling. Qaysinga mana diskomfort bo'lib qilish? Mana bugun men avval ishlagan ikkita ishxonamga telefon qildim. Mana shu qitbosni o'zimga ham ta'sir qilgani. Nimaga desa, ishlab ketganman. Noqulay ular bilan gaplashish menga. Telefon qildim deb rahmat dedim. Men ish o'rgandim sizlardan. Ko'p narsa o'sdim, birinchi tajriba oldim.
boringlarga shukr, rahmat deb aytib qo'ydim. Yengil hisoldim o'zimni, haqiqatda ular ham xursand bo'lishdi, ko'zlaridan yosh chiqib ketgan bo'lsa ajabmas. Xo'p, demak, ikkinchi iqtibosimiz Стив Джобстан. Ikkinchi iqtibosni boshlashdan oldin men bitta disclaimer aytmoqchiman, ya'ni bitta voqea, bitta narsani aytib qo'ymoqchiman. Biz mana iqtibos podkasti kitoblarni fonida olamiz, chunki endi bu xonada turadi. Mana shu devorimiz butun va chiroyli devor mana shu bo'lgani uchun shu yerda olamiz. Savol berishadi, bu kitoblarni o'qiganmisiz ko'pini deb. Yo'q, o'qimaganman. Ko'p narsa biladigan odamga o'xshab tuyulaman o'zi. Bu men ko'p narsa bilishimdan emas. Shunaqa emas, shunaqa tuyuladi xolos. Men juda kam narsa bilaman va juda ko'p narsa bilgim keladi, juda ko'p narsa o'rgangim keladi. Shuning uchun menda shuncha kitob bor. O'qigim keladi bularni, o'qishni xohlayman, o'qishga harakat qilyapman, o'qib kelyapman. Ko'p narsa bilganimda buncha kitobim bo'lmasdi. Nima qilaman? Bilgan odamga kitob o'qishim kerak bor. Bu bilmasligimdan, bilag'on ekan, aqlli ekan, ko'p narsa bilar ekan azizga deb o'ylab ba'zan kelishadi, maslahat so'rashadi, blog haqida, maktab yurg'izish haqida, boshqarish haqida, lekin juda og'ir mavzularda ham kelib maslahat so'rab qo'yishadi. Keyin men o'tirib o'ylayman, balki shunaqa bilsa kerak deb o'ylashsa kerak deb. Shunga men to'g'rilab ketmoqchiman, ya'ni ko'p narsa bilmaymiz, juda kam narsa bilamiz, ko'p narsa bilmasligimizni bilamiz, yutug'imiz shunda va shuning uchun ham kitoblar olamiz, o'qiymiz. Ikkinchi iqtibosimiz Steve Jobsdan. Vaqtingiz chegaralangan. Boshqa odamlarning hayotini yashash bilan o'tkazib yubormang. Buni olib o'tib ketsangiz bo'ladi, yaqin bosim, bunday o'ylab qarasangiz, boshqalarning hayoti bilan yashab to'g'ri. Lekin boshqalarning hayoti nima degani? Ya'ni odam yashayotgan paytida tirik-ku, u yashayotgani o'zining hayotini yashayotganligiga hisob emasmi degan tushuncha paydo bo'ladi bizda. Men aytaman, yo'q. Siz mana hozir men o'zimni hayotimni yashayapman. Chunki o'zimizni maktab uchun, o'zimizni jamoamiz uchun, o'zim uchun, o'zimni g'oyalarim uchun proyekt qilamiz, ya'ni loyiha qilamiz. Va o kitob o'qiyapman, iqtibos o'qiyapman, o'zim uchun o'qiyapman, o'zim yaxshilashyapman, qattiqdir ishlataman buni. Mana bugun ham Tim Ferriss iqtibosini ishlatdim, bundan misol keltirdim. O'zim uchun yashayapman. Ko'zim bilan ko'rib turibman, burnim bilan xillab turibman, qo'lim bilan ushlab turibman va o'zim to'g'ridan to'g'ri tanam bilan his qilayotgan hayotni yashayapman. Boshqalarni hayotini yashash, bunga termin ham bor, vicarious living deydi, ya'ni o'zgalar hayoti bilan yashash. Bu qachonki siz ko'zingiz bilan ko'rayotgan narsa hayot to'g'ridan to'g'ri sizniki emas, balki boshqalar ko'zi bilan ko'rilgan hayot. Misol uchun biz serial ko'rayotganda boshqalar hayotini yashayapmiz, o'sha personajlar hayotini yashayapmiz serialdagi. Yoki o'yin o'ynayotganda, misol uchun Call of Duty o'ynayotgan bo'lsangiz, o'sha soldatning hayotini yashayapsiz. Yoki qanaqadir PUBG o'ynayotgan bo'lsangiz, o'sha otishma qiladigan, o'sha yerga ham soldat adashmasam, o'tda soldatning hayotini yashayapsiz. Instagramda stories degan joyi bor. Hozir Telegramda ham chiqdi, afsuski. Storylar qo'yadi odamlar sayohatidan, yegan ovqatidan, borgan joyidan, sotgan kiyimidan. Ularni storiesini ko'ramiz. 15 daqiqa, kimdir yarim soat, kimdir 1 soat umrini sarflaydi har kuni. Ularni hayotini yashayapsiz. Bitta odam 1 soatda kecha gaplashib qoldim, 400 ta story ko'rar ekan. Adashdim, 400 ta emas, 120 tadan 200 tagacha story ko'raman dedi. Va bu nima degani? Mana shu 1 soatni u yashamayapti. Boshqalar yashadi, yashaganini ko'rsatyapti, sayohat qildi, to'rt edi, kimlardir ko'rishdi, ana shuni ko'rib, uni yashayapti u. Bu boshqalar hayotini yashash. O'yin o'ynash haqida mayli, endi o'yin o'ynaganda nimadir odam energiya chiqaradi, nimadir o'rganar, balki reaksiyasi oshar, o'rtoqlari bilan qanaqadir kommunikatsiya qurar. Lekin hozir yangi janr chiqibdi, o'yin o'ynayotgan odamlar va o'yin o'ynaganini tomosha qilar ekan. Ya'ni boshqalar o'yin o'ynaganini tomosha qiladi. Bu ham o'zgalar hayotini yashash. U o'ynayapti, u mazza qilyapti. Mayli, u o'zining hayotini qisman yashayapti, mayli personajning hayotini yashayapti. Lekin o'yinni tomosha qiladi, stream deyishar ekan. Streamni tomosha qilyapti va u o'zgalar hayotini yashayapti. Men yana bir joyda qiziq holat ko'rdim. Stream bitta odam o'yin o'ynayapti va u o'yinni tomosha qilayotgan odam stream qilib buni chiqaryapti va mana shu streamni stream qilayotganlar bor. Ya'ni boshqa odam hayotini yashayapti, uni yashayotgan odamni ko'rayotganini hayotini ko'rayapti. Qisqasi bir yoq ulanib ketgan matrushka bo'ldi. O'zini hayoti qolib ketdi. Kinolar ham shunaqa. Badiiy asarlar ham shunaqa. O'zingizni hayotingizni yashamaysiz, ya'ni boshqalar hayoti bilan o'tib ketasiz. Bu bitta talqini bu iqtibosni. Bitta talqini, hozir ommalashgan talqini, chunki biz hozir umrimizni 30%, 35% uyqu, qolgan 35% ekranlar oldida o'tyapti. O'zimizning hayotimiz qolib ketyapti, tahlil qilmayapmiz. Va ikkinchi talqini bor,
o'zgalar hayotini yashash, o'zgalar xohlagandek yashash. O'zgalar sizdan, jamiyat sizdan, atrofdagilaringiz kutadigan kutilmalar bor. Mana shu kiyimni kiysam meni yaxshi ko'rishadi, mana shu ishni qilsam meni yaxshi ko'rishadi, mana shu joylarga borsam men hurmat topaman deb mana shu xarajatlarni qilish, mana shu mashinalarni minish, o'sha statuslarni yozish. Mana shu narsa ham o'zgalar hayotini yashash. Chunki siz o'zingiz xohlaganingiz uchun qilmayapsiz. O'zingizga qo'yib bersa rasm chizardingiz, o'zingizga qo'yib bersa ijod qilardingiz, blog yozardingiz, o'zingizga qo'yib bersa umuman oddiy joyda ovqatlangan bo'lardingiz. Lekin ey nima deysharkin deb turib, ana shu yo'llar bilan borish, mana bu o'zgalar hayotini yashash. O'zimizning hayotimiz hali shakllanmagan paytlar bor. Misol uchun hali yosh bo'lamiz, 10 yosh, 15 yosh, 18, 20, 25 yosh yoshmiz. O'zgalar hayotidan ilhom olamiz. Ba'zan kerak bo'ladi boshqalar hayotini yashash. Albatta yashaylik, lekin agar boshqalar hayotini yashashimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, bunga menimcha ikki turdagi kandidatlar bor, xolos. Bittasi bu o'zimizni ota-onamiz, dodamiz, buvimiz, ya'ni o'zimizni to'g'ridan-to'g'ri ajdodlarimiz. Ularni biografiyalarini o'qiylik, ularning memuarlari bo'lsa o'qiylik, ular haqida bilaylik. Va ikkinchisi buyuk insonlar. Buyuk insonlarning haqiqatlari, hayotlari, manoqib yoki biografiyalari, buyuk insonlar qilgan ishlari, ularni yozgan kitoblari, memuarlari, avtobiografiyalari. Bularni o'qiydigan bo'lsak, biz ularning hayotini yashaymiz, yashagandek bo'lamiz ularning so'zlaridan o'qib, o'zimizning hayotimiz yaxshilanadi. Mana shuning uchun ham ularning hayotini o'qish mumkin. Men biografiyalar o'qib, endi shu insonlarning biografiyasini o'qib faqat yaxshilangan hayotim. Ha, o'zgalar hayotini yashaganman, lekin undan oshu eng mashhur seriallarni ko'rib chiqqanman. Shu Doctor House dedi, Friends dedi, keyin Breaking Bad degan serial bor. Juda mashhur seriallarni hammasini ko'rganman. Soatlar vaqtim ketgan yoshligimda. Ha, til o'rganganmiz, qanchadir miqdorda listening oshgan, ingliz tilida foydasi bo'lgan. Lekin listening rivojlanib bo'lgandan keyin ham ko'rishni davom etganman o'rganib qolganim uchun. Va ularning xarakteri, ularning qilgan ishlari, ismlarini yoddan bilaman, hozir xotiramda qolib ketgan. Va bu seriallar, bu asarlar bunchalik o'zgartira olmagan, meni yaxshiroq inson qila olmagan. Vaqtim shunchaki o'tgan xolos, ya'ni tilni rivojlantirish uchun. Lekin mana Mark Avreliyning biografiyasi bor. 5 soatgina vaqt olgan. Xoris Muqosibiyning biografiyasi bor. 1 soatdan vaqt olmagan. Malcolm X biografiyasi bor. 2.5 soat vaqt olgan. Xo'p, Jaloliddin Manguberganing biografiyasi bor. 1.5 soat vaqt oladi, misol uchun. Chingiz Xonning biografiyasi bor. 1.5 soat vaqtim ketgan. Elon Musk biografiyasi bor. Birinchi yozilgan 5 soat vaqtim ketgan. Mana shunaqa biografiyalar jiddiy o'zgartirishlar qildi menda. Jiddiy, chunki buyuk insonlar. Tabiiy, buyuk insonlar. Farqi yo'q. Siz o'zingizni yo'nalishingizdagi buyuk insonlarni o'qishingiz mumkin. Pedagog bo'lsangiz, o'qituvchi bo'lsangiz, buyuk pedagoglar haqida. Aristotel bor, misol uchun Suqrot bor. Tadbirkor bo'lmoqchi bo'lsangiz, buyuk tadbirkorlar haqida. Savdogarlar ustozi kitobini mana ko'rdim men. Founder degan kino bor ekan, kino ko'rsangiz ham bo'ladi. Xo'p. Nu vazifasi, ya'ni asosiysi u inson buyuk inson bo'lgan bo'lish kerak. Oddiy odamlar shunchaki qiziq bo'lish kerak emas, ya'ni haqiqatda natijalari ko'p insonlarga ta'sir ko'rsatgan insonlar, buyuk insonlar bo'lish kerak. Yunus Emro seriali ham ancha ta'sir qildi. Ya'ni mana shu voqealar boshqalarning hayoti, lekin u hayot biznikidan karra yaxshiroq misol bo'lishga arziydigan bo'lgani uchun ham bizga ijobiy ta'sir qiladi. Mana shularni hayotini yashash qisman bo'lsa ham yordam bersa kerak deb o'ylayman. Story ko'rarkanmiz, shuning uchun tanlab ko'raylik. Serial ko'rarkanmiz, o'yin o'ynaylikmiz, tanlab qilaylik, chunki bu boshqalar hayotini yashab o'tmoqdimiz. Keyingi iqtibosimiz Senekadan. Agar mani holatim yomon deb o'ylasang, u rostdan ham yomonmi, yaxshimi, nima farqi bor? Ya'ni holatimiz, imkoniyatimiz, biz atrofimiz qanaqa deb o'ylashimiz uni asli qanaqaligidan muhimroq deb aytdi faylasuf. Agar sen o'zingni holatingni yomon deb o'ylasang, nima farqi bor? Yomonmi, yaxshimi? Sen yomon deb o'ylayapsan-ku. Yomon degan pozitsiyadan kelib chiqib harakat qilasan deb aytdi. Bitta mashhur videoni ko'rib qolgan edim. Men baxtsiz odamman dedi. Men yetim oilada tug'ildim va onam o'lib qoldi tug'ilishim bilan. Otam meni tashlab ketdi. O'rtoqlarim meni hech kim yordam bermadi. Birinchi ishxonamga boruvdim, ozgina ishladim, ishimni ham bo'shatib yuborishdi. Men baxtsiz odamman dedi. Keyin xuddi shu voqeani boshqacha qilib aytib beradi.
Men baxtli odamman deydi. Mani onam vafot etdi, men kuchli bo'lishni o'rgandim. Otam tashab ketdi, men otamdagi bo'lmadim. Ishxonam o'rtoqlarim men bilan gaplashmadi, men natijada mustaqil bo'lishni o'rgandim va ishxonam meni bo'shatib yubordi, men o'zimni biznesimni boshladim. Mana hozir men sizlarga aql o'rgatyapman deb aytadi. Bitta framework, ya'ni bitta voqea har xil framework. Holatlarimiz yomon bo'lmaydi, u mavjud bo'ladi, bor bo'ladi. Uni siz borini ishlatasiz yoki ishlatmaysiz. Sizni resurslaringizdan ham ko'ra, nima resurslaringiz nechtaligidan, qanaqaligidan ham ko'ra, uni qanchalik ishlatayotganingiz muhimroq. Siz aytishingiz mumkin, men ham iqtibosdagi loyiha boshlashim mumkin edi azdagidagi, YouTube'dagi loyiha boshlamoqchiman. Yo'q deyman studiya, men bunaqa fonim yo'q deyishingiz mumkin. Lekin biz boshlaganda bitta kameramiz bor edi. Bitta bunaqa emas, soddaroq mikrofonimiz bor edi va arendaga olgan studiyamiz bor edi. Odamlar bor kamera, telefon kamerasiga borib boshlaydi o'zining loyihasini. Odamlar bor oddiy yana 30 ming so'mga mikrofonlar bor, o'shalardan boshlaydi o'zining loyihasini. Qani endi mana pulim bo'lsa maktab ochaman deb nechta odam keldi. Maktabdan maqsad nima deb so'raysiz? Bola o'qitish. Bola o'qitmoqchi bo'lsangiz bugun boshlang. Men dars berishni boshlaganimda 2 dona parta stul sotib olganman. Mana bunaqa stol 40 ming so'm, ikkita stul 25 ming so'mdan. Va bitta doska solnichniga o'zim tushganman, arzonroq bo'ladi deb 120 ming so'mga olganman va bir pochka marker olganman. Miyamda o'zim bilgan o'sha bilimim bor edi, ingliz tili bor edi. Shunaqa qilib dars berishni boshlaganman. Oxiri mana hozir maktabga ulandi. O'quvchichi, marketingni tushunmasdim u payt. O'sha payt ishlagan do'konimdagi sotuv klientlarga aytardim, "Bolangizga ingliz tili o'rgataman, xohlasangiz keling, bering." Shunaqa birinchi 10 o'quvchimni yig'ganman. Bor imkoniyatlardan qanaqa foydalanishingiz imkoniyatlaringizdan karra-karrasiga muhim. Mana biz o'nlab bolalarni o'qitamiz. Hamma imkoniyati bor. Ota-onasi hamma imkoniyat qilib bergan. O'qimaydi bu bolalar. Deydi. Hamma narsasi bor, zerikkan. Pol Aleksandr degan odam yaqinda vafot etdi. Telegramimizga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Telegramda ham maqola chiqardik bu inson haqida. Bo'ynidan past hech qaysi a'zosi ishlamagan. Hattoki o'pkasi ham nafas ola olmagan. Nafas olish apparatiga sun'iy o'pkaga o'tkazishgan uni. 70 yil adashmasam shu o'pkani ichida yashagan, 70 yil. 70 yil shu ichida yashagan. Yurist bo'ldi shu odam, universitetlarni bitirdi, bir nechta ishlarni yutdi. Tarixda qoldi, kitob ham yozdi og'zi bilan. Qo'lida o'sha og'zida ruchka ushlab yozdi. Pol Aleksandr degan odam. Imkoniyatlari yo'q edi, lekin u bor narsaning imkoniyati deb qaradi. Nik Vuchich degan odam bor, mana shu yerda hozir rasma chiqadi. Ikkita qo'li, ikkita oyog'i yo'q odam. Motivatsion speaker bo'ldi. "Oy, men ham bir narsaga erishdim-ku, kitob yozdim. Odamlarni ruhlantiryapman, bolali bo'ldi. Bolali bor, xotin bola chaqasi bor adashmasam shu odamni. Sen nimandan nolisan?" deydi. Yoki Stephen Hawking bor, mashhur fizik, astrofizik, Nobel oldi shu odam. Uni bo'ynidan pasi mayli, uni boshi ham, ya'ni boshini o'zi ham, bo'yni ham ishlamaydi. Barmoq orqali o'sha anaqasini boshqaradi. Shu o'tirgan kaleskasini boshqaradi va nerv interfeys orqali og'zini kuchaytirib gapiradi, xayollarini gapiradi. Kitob yozdi shu odam, Nobel oldi shu odam. O'zimizda ham bir akani ko'rib qoldim men Facebookda, adashmasam. Nima ish qilishlarini bilan bilmayman, balki jurnalist bo'lsalar kerak deb taxmin qildim. Muhammad Shakur aka, shu ham imkoniyatlari cheklangan ekan. Lekin to'xtamasdan maqolalar yozar ekanlar shu aka ham. Atrofimiz to'la shunaqa odamlar. Bizni ham yog'imiz sog'ku. Biz agar o'zimiz yomon deb o'ylasak holatimizni, "Yo'q, men boshla olmayman, men qila olmayman, menda u imkoniyat bo'lish kerak, bu imkoniyat pul bo'lish kerak, tanish bo'lish kerak" desak, yuraveramiz. Yuraveramiz. Qarang, hech qanaqa imkoniyati yo'q odamlar ham bor-ku. Qiynalayotgan bo'lsangiz, qanaqa mana nima resurslarim bor, qayerdan men qilaman desangiz, Scott Sonnensteinning kitobi bor. Xo'sh, shu yerda mana shuni rasmini chiqaramiz. Stretch degan kitob, cho'zilish degan kitob. Ana shu kitobni o'qishni tavsiya beraman. Bu kitob bor resurslarni qanaqa ishlatish haqida. Va eng zo'r tashkilotlar puli ko'p, imkoniyatlari ko'p, resurslari ko'p tashkilotlar emas. Balki imkoniyatlaridan, bor imkoniyatlardan maksimum foydalangan tashkilotlarligini ko'rasiz. Atrofimizga qarasak, hamma narsa imkoniyatga aylanadi. Agar biz imkoniyatimiz yaxshi, mani holatim zo'r, men haqiqatda zo'r joydaman, mani haqiqatda shukrona keltirishim kerak, haqiqatda mani holatim juda yaxshi deb o'ylashni boshlasak, imkoniyat ko'rishni boshlaymiz. Keyingi iqtibosimiz Adham Sharoviydan. Aqlli inson o'zi umuman inson aqli bilan qaror chiqaradi. Agar u aqli bilan qaror chiqarsa inson. Agar voqelik bilan qaror chiqarsa, ya'ni vaziyatga qarab qaror chiqarsa, u hayvondir. Ya'ni inson aqliga qarab qaror chiqaradi,
hayvon vaziyatga qarab qaror chiqaradi degan iqtibos. Hayvon bu haqorat so'z deb qabul qilmaslik kerak. Bu so'zni yomon so'z deb qabul qilmaslik kerak. Hayvon so'zi hay so'zidan olingan. Tirik degani yashaydi degani. Rus tilida bilamiz-a. Zhivotnoy deydi, zhivoy degani, tirik degani. Yoki ingliz tilida animal deymiz. Animate, ya'ni qimirlaydi degani. Qimirlaydi degan narsani animal deyshadi. Xuddi shunaqa tirik jonli bor degani. Inson ham hayvon desa uni haqorat deb qabul qilmaslik kerak. Aqlli hayvon deyish mumkin. Ya'ni shunchaki hayvondan farqi insonni u aqliga qarab qaror chiqaradi. Hayvon esa vaziyatga qarab chiqaradi. Oldingizdan bir oldingizga kelgan ovqatni yeb keturish, oldingizga qo'yilgan suvni ichib keturish, oldingizdan chiqqan videoni ko'rib keturish, shu chiqdi-yu endi bir ko'rib qo'yi deyish, oldingizdan chiqqan odam bilan gaplashib keturish. Bu odam aqli bilan qaror chiqarmayotganini belgisi. Bu uni hayvonlik qismi ustunlik qilyapti deganini belgisi. Bu uni nafsi ustunlik qilayotganini belgisi. Bir narsa yesa bo'ladimi, yesa bo'lmaydimi, yeb keturishi, bir gapni gapirsa bo'ladimi? Gapirsa bo'lmaydimi, gapirib keturishi, jahli chiqsa so'kib keturishi, xursand bo'lsa xoqolab kulib keturishi, birinchi kelgan emotsiyasini shunday olib chiqarib yuborishi, bu hammasi o'ylamasdan gapirishi, bu hammasi inson hali aqllilik, insonlik darajasiga chiqmaganini belgisi. Agar shunaqa chaqir qiladigan bo'lsak bu ixtimosni. Chunki inson o'ylaydi, to'xta deydi, mashina gapirsammikin deydi. Xo'p, jahlim chiqib so'kib qo'ysam xafa bo'lib qolmasmikin deydi. Bu gapni gapirsam yolg'on emasmikin deydi. Bir narsa yeyishdan oldin to'xta buni yesa bo'ladimi o'zi? Bu mana yeydigan narsammi o'zi? Yemasa yemaydigan narsammi o'zi deydi. Bir ishni shatta qilib tashlashdan oldin oqibatlarini o'ylaydi, fikrlaydi o'tirib. Fikrlash juda kam hozirgi zamonimizda. Shuning uchun ham insonlar haqiqiy chin ma'nodagi insonlar kam. Bugun men bitta tadqiqot o'qib qoldim. 85% odam o'tirib 10 daqiqa ham o'tirib fikrlamas ekan. Bu hali Amerikaning statistikasi. Bizda bilmadim qanaqa. Endi yomonroq bo'lsa kerak. Mana shu, ya'ni nima degani bu? Nima ish chiqdi? Mashina chiqib keturadi, mashina ish qilamiz, mashina ishdan pul topib keturamiz endi. Haqiqa ishlatamiz. Mana mana kiyim chiqdimi, kiyim olib keturamiz. Ovqat chiqdimi, ovqat olib keturamiz. Impulslar bilan yashash. Birinchi kelgan g'oya bilan yashash, birinchi kelgan ishlarni qilish, birinchi kelgan kasbni tanlab ketish, birinchi kelgan odam bilan gaplashib ketish. Shunaqa edi, shunaqa. Endi aql nima qiladi? Aql o'ylatadi. Aql sabr qildiradi. O'zimizga o'zimiz aytaylik. Nima uchun ko'ryapmiz mana shu videoni? Tanladikmi, o'tirib fikrladikmi, nima video, nima foyda olaman? Endi bu reelslar, TikToklar bu sizni bu shansni bermaydi sizga. O'ylash imkoni bermaydi. Oldingizdan shuni chiqarib mashinani ko'r deydi. Bu asosan YouTube'da mana hozir YouTube'da ko'ryapsiz bizni. YouTube'da ishlaydi. Shuni men tanladimmi yoki ko'rdimmi, chiqdim bosdimmi? Nima foyda oldim o'tgan safargilaridan? Nima foyda olaman bu yog'iga? Ovqatlarimizni analiz qilaylik. Nima uchun olyapmiz? Foydalimi rostdan? To'yguncha yeyapmizmi yoki qanchadir miqdorini qoldiryapmizmi? Shu vaqtlarni qatga qarab ishlatsak bo'lardi. Seneka adashmasam aytgandi. Tahlil qilinmagan hayot yashashga arzimas deb. Tahlil qilinmagan hayot hayvonning hayoti. Bolali bo'ldik, biz yashadik emas. Bolali hayvon ham bolali bo'ladi. Kiyindik, biz yashadik emas. Ki hayvon ham kiyinadi. Shuning uchun ham kiyinadi deganda o'sha posti bor endi, juni bor endi, kiyim olmaydi bozordan, to'g'ri, unaqa chundan chunmasligimiz kerak. Shuning uchun ham biz tahlil qilishimiz kerak. Nima bo'ldi hozir? Qayerga keldik? 1 daqiqa, 10 daqiqa, 15 daqiqa har kuni. Shundan boshlasak ham o'zi katta gap. Keyingi iqtibosimiz Elon Muskdan. Yaqinda tweet qo'ydi shu vaqtda. Shuni olamiz. Insonlarni o'zini o'tmishini yomon ko'rishga o'rgating va ular har qanaqangi g'oyaviy viruslarga chidamsiz bo'lib qolishadi. Istalgan ishingizga ularni keyin yo'naltira olasiz. Tarixini yo'qotsangiz bo'ldi degani. Hozir bizda ham shu narsa boshlangan. O'zimizda o'zbek tilida boshlanyapti. Shuning uchun ham ogohlantirib qo'yilik deylik. Qachon kim sizni millat sifatida, sizni oilangizni, sizni yashayotgan shahringizni, sizni tarixingizni, bu o'zi bular ja, unaqa zo'r emas. O'zi qanday ishlar qilgan, buni ota-bobosi yurganda o'zi bilamiz, buni dizdi dedimi? Sizga nimadir ish qildirmoqchi. Sizni o'zingizga bo'lgan ishonchingizni sindirmoqchi. Sizni o'zingizni potensialingizda, bu men mash ishlaman, bu uradi demoqchi, ruhiyatingizni sindirmoqchi. Bilavering. Dunyoning eng aqlli va eng boy odami aytib turibdi bu narsani va bu narsani bo'yotganini ko'rib turibdi u. O'zini millatiga nisbatan va boshqa millatga nisbatan. Buni men kitobidan olmadim, aynan Twitterdan oldim. Bizga ham bo'lib turibdi mana shu ishlar. O'zbeklar bunaqa qilgan, o'zimdan qilgan, o'zicha unaqa zo'rona bo'lmagan, o'zi yaqinda paydo bo'lgan millat chiqaveradi bu narsa. Bu narsaga ishondingizmi?
siz aytasiz. Mana shu kuryerlik ham menga bo'ladi, yaxshi ish. A shu mashinada men tinchgina nonimni tebratib taksi qilib yursam ham katta gapirchilik bo'lsa ham bo'ldi. Bizdan o'zi avlodimizdan katta biznesmen chiqmagan. Yuraverasiz, o'tib ketaverasiz. Boshqalish oson bo'ladi. Xo'p, biz endi unaqa bo'lmagan ekanmiz, kimni gapini eshitdik? Biz liderlarimiz mana bunaqa bo'lgan ekan, Ibn Sino nima bunaqa xatosi bor ekan, Tirmiziyning bunaqa xatosi bor ekan, Buxoriy bunaqa xatosi, xato topib berib tursa, endi kimni eshitar ekanmiz desa sizga, mana bu odamni eshiting deb chiqib keladi. Shuning uchun ham tariximizda hamma millatni, hamma davlatni, hamma sivilizatsiyani tarixida qora nuqtalari bor. Uyaladigan nuqtalari bor, bekitsa bo'ladigan nuqtalari bor. Istalgan oilada bor. Sizning oilangizda ham bor, bizning oilamizda bor. Hammada 1%, 0.1% qilgan xatolari bor. Inson xatosiz bo'la olmaydi-ku. Hammada bor. Amir Temurda ham bor, Shayboniy xonda ham bor, hammada bor. Ha, Kennedy'da yo'qmi? Kennedy'lar oilasida, Clintonlar oilasida yo'qmi? Mao'lar oilasida yo'qmi? Hammaning oilasida bor. Maqsad mana shu 1%, 5%, 10% xatoni bo'rttirib ko'rsatilyaptimi? Yoki 90% yutuqlarni olib turib ishlatilyaptimi? Mana shunga qarashimiz kerak bo'ladi. Kimki yutuqlarni olib turib, mana shundan faxrlanaylik, biz ham ishlataylik, mana shunaqa insonlar bo'la olamiz, mana shu bizda bizning joylarda yashagan odamlar shunaqa bo'lgan desa, bu sizning do'stingiz. Kimki 5%, 10% xatoni ushlab turib, o'zi bular mana shunaqa xatolari bor desa, bu sizning dushmaningiz. Shundan ham bilasiz bo'ladi. Keyingi iqtibosimiz Morgan Housel'dan. O'zingiz ko'zingiz bilan ko'rgan narsa, o'zingiz yashagan narsachalik ishonarli narsa bo'lmaydi. Yuzlab kitoblar o'qishingiz mumkin. Bunaqa iqtibos ko'rsatuvlarini o'nlab ko'rishingiz mumkin. Yuzlab odamlar sizga maslahat berishi mumkin. Lekin o'zingiz ko'rgan narsaga eng ko'p ishonasiz baribir. Eng ko'p. Do'stingiz sizga yaxshi paytda, qiyin paytda yordam berib ketgan bo'lsa, siz do'st qadri haqida ko'p narsa bilasiz. Kitobni o'qimagan bo'lsangiz ham bu haqida. Men lekin shu narsa bo'lmagan bo'lsa, siz hech qachon do'stingizni qutqarmagan bo'lsa, do'stingiz tufayli siz xatoingizni bilmagan bo'lsangiz, do'stingiz tufayli qiyin vaziyatlardan chiqib ketmagan bo'lsangiz, men do'st haqida qancha gapirsam ham sizga ta'sir qilmaydi. Mangarning ham gapi bor edi, Charlie Mangarning. Odam o'zi bilmaydigan narsasini unga o'rgata olmaymiz. Kitob biz nima o'qiymiz unda? Iqtibos nima ko'ramiz biz unda? Nimaga biz maqolalar o'qiymiz? Yangi narsa ola olmasak buddan. Yo'q, biz bilgan narsamizni nomlaymiz. Tajribamizni nomlaymiz bular orqali biz. Ha, mana shunaqa ekan. O'rgangan, bilgan narsamizni ongli ravishda bilishni nomi bilan boshqalarga o'rgata oladigan qilib bilib olamiz. Shuning uchun ham eng yaxshi tajribalar yashab olinadi. Yonida yurib olinadi, qilib olinadi. Do'stlaringiz yo'q ekan, siz do'stlik haqida bilmaysiz, yo'q. Dars bermagan ekansiz, dars berish haqida kitob o'qishdan foyda yo'q sizga. Pul tikmagan ekansiz, pul aylantirmagan ekansiz, riskni tushunmaysiz siz, tadbirkorlikni bilmaysiz. Shuning uchun ham haqiqiy tajriba qilib olinadi, yashab olinadi. Kitoblar mana shu tajribani qayoqda qaysi bosqichda ketayotganingizni xarita bo'lish uchun ishlatiladi. Kitob hech qachon tajribani o'rnini bosmaydi. Kurs hech qachon tajribani o'rnini bosmaydi. Leksiya hech qachon tajribani o'rnini bosmaydi. Tajribani o'rni faqat tajriba bosadi. Qilib ko'rasiz. Shu vaziyatni yashaysiz. Ana keyin siz ishonarli tajribaga ega bo'lasiz. Shuning uchun ham ba'zi insonlarning fikrini o'zgartirish juda ham qiyin. Juda ham qiyin. Bir inson bo'lardi, men uzoq yillar davomida professional odamlar bilan ishlash kerakligi, professional management bilan ishlash kerak haqida yillar davomida aytib kelardim. Lekin u odam fikrini o'zgartirmasdi. Do'stlar bilan ishlash kerak, doimo yurg'izadigan odamlar ham bu hammasi boshqaruvda do'stlar bo'lish kerak derdi. Nimaga? Chunki men bilsam, o'tmishda uni do'stlari qiyin vaziyatdan olib chiqib ketgan kompaniyasini. Qancha kitob olib kelasiz, qancha mutaxassis olib kelasiz, foydasi yo'q. Foydasi yo'q. Bitta do'stimiz bor. Kompaniyada eng muhim narsa moliya deydi. Moliya, pulni ushlash kerak, pulni kontrol qilish kerak. Nimaga? Chunki moliyada muammoga kirib kompaniyasi bankrot bo'lgan. O'shancha eng muhim narsani u deb biladi. Ko'zi bilan ko'rgan narsasi shu. Bitta tanishimiz bor, yaxshi, yosh katta ustoz, juda ko'p tadbirkorlarni ustozi, 50 dan oshdilar hozir. Aziz deydilar, biznes hammasi bu o'tib ketadi. Kompaniya deysan, brend deysan, pul deysan, oila muhimi deydilar aziz. Har doim mendan bir necha marta maslahat so'rasam, oilangizga vaqt ajrat, aziz, oilangizga vaqt ajrat deydilar. Nimaga? Chunki u odam oilasidan, oila a'zosini, farzandlarini yo'qotgan odam. Yoshi katta bo'lib, o'sha farzandlarini o'sha universitetga kiradigan paytda farzandlarini yo'qotgan odam. Shu tufayli bu narsa ular uchun shuncha pullari bo'lib, shuncha mashhur bo'lib, ko'zlariga ko'rinmay qolgandan keyingina bu narsani tushunganlar. Hammaga endi hozir shuni maslahat beradilar. Ya'ni bu narsani siz qiziqmaysiz. Qanaqasiga endi pul bo'lgan yaxshi-ku, boy bo'lsangiz yaxshi-ku, mashhur bo'lsangiz yaxshi-ku deysiz. Lekin inson o'zi ko'zi bilan ko'rgan
narsachalik ishonarli narsa bo'lmaydi. Yashab o'tgan narsachalik ishonchli narsa bo'lmaydi. Shuning uchun ham bir narsani yashab o'tgan odam gapirsa, diqqat bilan eshiting. Biznesini yo'qotgan odam gapirsa, diqqat bilan eshiting. Boshqargan odam gapirsa, diqqat bilan eshiting. Pulini yo'qotgan odam gapirsa, diqqat bilan eshiting. Farzandini yo'qotgan odam gapirsa, diqqat bilan eshiting. Bir ishni qilgan odam gapirsa, diqqat bilan eshiting. Va o'zingiz bir narsani yashab o'tdingizmi? Dars oldingizmi? Xatolaringizni tushundingizmi? Bo'lishing, o'rgating qolganlarga ham. Ichingizda qolib ketmasin. Bugungi iqtibos loyihamiz mana shu edi. Adashmasam 5-ta, 6-ta iqtibos sharhladik. Bolalarimiz mana o'tirishibdi. Uxlab qoldi, charchab qoldi deb o'tirishibdi. Sizlarga rahmat. Yeganingizga ro'za tutib, qiynalib, iftorlikka yaqin bo'lsa ham sabr qilinglar. Keyingi soatlarda ko'rishguncha.